Musofir yurtda yurganlar, tirikchilik deb safarga chiqqanlar, ibodatni ado qilaman deb yuribsizlar. Bola chaqani boqish kerak, ibodat. Lekin ota-onalarni esdan chiqarib qo'ymanglar. Shularni duosi, shularni sizlarga qilgan xayr duolari sizlarga barakot bo'ladi. 10 yildan beri yuribdi, bitta chek qila olmadi. 15 yildan beri ishlatib, bitta tom yopa olmadi. Qarasang hech narsa qilgani yo'q, yeb ichib yuribdi. Nima qilaman, O'shga borib deydi. Ey senichi, jannating ikkita eshigi uyda turibdi, otang bilan enang. Yetib olmayapsan bu yoqda ishni? Prosta tirikchiliging o'tyapti, mashada yuravergin-da. Chunki ota-enangning yuziga qarab turishing ibodat. O'tib ketgandan keyinmi holingga maymunlar yig'laydi. Agar ota-enangni rozi qilib qolmasang. Rizqni barakotli bo'lishiga sabablardan yana bittasi gunohlardan ehtiyot bo'l. Payg'ambarimiz aytadilar: "Innar rajula la yuhramur rizqo"